Assalomu alaykum do'stlar, chorva ishqibozlari. Bugun bizda sigirimiz. Aka, bu necha oylik bo'g'oz bu? 7 oylik bo'g'oz aka, sutdan chiqyapti. Bo'ylari 1.35 keladi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Parodasi nima? Parodasi. Parodasi aka Toshkent qoraolalaridan. Joningdan. Aka, telefon nomer qoldiramizmi, ayting? 93lik 825 0090. Ikkinchi qoringa aka bu. Qorinni oling aka, orqalarini. Tishi 6 kurak ya'ni. 6 kurak. Yelinlarini ko'rsatdi. Mana yelinlari. Ajoyib. Sutdan chiqyapti aka. Joningdan. Bo'ylari 1.35 keladi. Bo'ylari 1.35. Aka, manzilimiz qayerda? Manzilni aytib o'tasizmi? Manzil Jizzax viloyati Zomin tumanida aka.